Mana chiqyapman, chiqyapman. Rossiq baqirib tashladi, ququvlab. Keling завтрак ka. Qani ayolingiz? Mana, chaqiring. Aha, xush kelibsiz. Oling. Xohlagan donduningizni yeng. Tuxum, har xil ko'katlar, banan, pechenyelar. Bu hammasi siz uchun. Aha. Ничего yo'q. Anu, японка ngiz. Qayerqa ketib qoldi? Hali o'zim shunaqa завтрак qilmadim. Kim uyda shunaqa? Qaranglar, temir idishni bermagin dedinglar, tumshug'i sinadi dedinglar. Plastmas idishda mana. Plastmas idishda ham sinadimi? Sinmaydi. Mani tumshug'i baquvvat xo'rozim bu. To'g'rimi? To'g'ri. Давай, gazini bos. Ko'katlardan ham ye, свежий bodringlar to'g'radim. Sanga. Hammasidan yegan. Keyin pechenye, bananlarga o'tgan. Tuxumingni ye, tuxum sarig'ini bermayin deyishdi, mana bermayapman. Tuxum sarig'i sanga mumkin emas ekan. Tushundingmi?